Assalomu alaykum. Isitish tizimida eng muhim bo'lgan teoriya bilan bo'lishmoqchiman. Bu binoga issiqlik berishni o'ylaganda, issiqlik chiqib ketishini o'ylagan ancha samaraliroqdir degan teoriya. Ya'ni sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, siz bir tog'oraga suv to'ldirishingiz kerak va u agarda teplizolyatsiya qilmagan bo'lsangiz, uyingizni solishtiriladigan bo'lsa, teshik tog'ora bo'ladi. Bu teshik tog'orani to'ldirishingiz kerak. Doimiy to'ldirib boraverasiz va undan suv chiqib ketaveradi. Pateriya, ya'ni issiqlik pateriyasi chiqib ketaveradi. Agarda uyingizni teplizolyatsiya qiladigan bo'lsangiz, yoki uni xomashyosiga qarab, qanaqa devoringizga qarab, teshigi katta kichkina bo'lib boraveradi. Ya'ni issiqlik shuncha saqlanib boraveradi, qancha ko'p izolyatsiya qiladigan bo'lsangiz. Bu faqatgina qishda emas, yozga ham taalluqli. Ya'ni sovutish tizimini ishlatadigan bo'lsangiz, konditsionerni ishlatadigan bo'lsangiz, xonangizni sovuqligi ancha vaqtgacha saqlanib turadi va ko'p energiya sarflanmaydi. Qishda ham shunaqa bo'ladi. Hozirgi obyektimiz IPCHLI institutiga kirishda, mana shu chorrahada, bilsangiz kerak, 117 deyishadi shu chorrahani. Mana shu binoyimiz. Shu bino katta bo'lgandan keyin issiqlik ko'p sarflash kerak bo'ladi. Issiqlikni qancha kamaytirsa, shuncha rasxodimiz, ya'ni sarf xarajatimiz kamayadi. Shu sababdan mana shunaqa izolyatsiya bilan bazalt va plita deyiladi. Binoni har tomonlardan o'rab chiqilyapti va vitrinalar ham katta-katta ko'rib turganingizda, oynalari katta. Bu oynalarni ham yaxshi sifatli issiqlikni saqlab qoladiganidan qilinmoqda, xudo xolisa. Shunda inshaalloh, xudo xolisa, rasxodlarimiz, sarf xarajatlarimiz anchagina karrasiga kamayadi inshaalloh. Tavsiya qilaman, uy qurayotganlarga uyi qurilishini qatoriga teplizolyatsiyani ham kiritib qo'yinglar. Bu har xil qimmat aboylar yoki lyustralar yoki kafellar olishdan ko'ra muhimroq narsa deb o'ylayman. Salomat bo'lasizlar, foydasi tegan bo'lsa xursandman.